Azizler yani bitta obyektimiz tugadi mana to'liq tugagan jarayonni oldindan video chiqarganmiz. Eng katta darvozaxonalarimizdan biri mana ustalarimiz tugashdi, narxi va razmerlari. Yana bir bor aytamiz. Hozir 6 yil olmishdi dedingiz-a? 6 yil olmish uzunligi. Endi 6 yil olmish uzunligi 13 30. 13 30 ga 6 yil olmish, ha? O'shanda. Usta haqqi agar ana unga bo'lsa, bola yog'och bo'lsa qancha dedingiz? Yog'och bo'lsa 55 50. 55 50 ming. Ha, pilta bo'lsa agar 60 ming. 60 ming, ha? Olmuş mu? Mana shunday fason tushiga qarab qilib beringlar. 2 qavat, 1 qavat bo'lgan ayrim joylar, 3 qavatli joylar ham bor, o'rta qismlar. Ko'rishlaringiz mumkin. 2,5 ming dollardan ziyodroq ketgan, ha? 2,5 ming dollar ketgan mana shu razmerdagi darvozaxona. 1,5 million. Ha, o'rtadagi 1,5 million ha, qandildi o'zi mana. 2 chekadagi 500 mingdan 1 million. Ha. 2 chekadagi 1 million, ya'ni 100 dollarda. 2,5 million mana shu uchov bo'libdi-da. 2,5 ming dollar sarflangan mana shu usta haqqi materiali hammasi ichida shu razmerimizga. Xohlagan fason qilib berishadi, telefon raqamlar qo'yamiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasizlar bemalol. Telegram ulangan. Xohlagan dizayn asosida fason qilib beriladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ishlarni azizlar. Murojaat qilaversa telefon raqam qo'yamiz. Opisaniyada bo'ladi, ekranda bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar, zakazga qarab, imkon qadar vaqtga qarab viloyatlarga ham chiqishadi. Xohlasizlar, ijtimoiy tarmoqdan olib rasm olishingiz mumkin, masalan, fasonni yoqqan yo bo'lmasa, katalog asosida Telegram orqali murojaat qilaverasizlar, aloqaga chiqib bemalol qilib berishadi. Bizni kuzatib boring, mana yana bitta obyektimiz tugadi. Qashqadaryo viloyat Kasb tumanida joylashgan Mug'ulon shaharchasida. Barchaga omad, sog'lik salomatlik, kuch quvvat tilaymiz.